Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qur'oni Karimda tavba haqida juda ham ko'p oyatlar kelgan. Chunki bandani bu hayotdagi turish-turmushi va butun yurishi va nafas olishi hammasi gohida xatoga sabab bo'lib qolishi mumkin, gohida ayib qilishi mumkin. Bandamiz gunohkor bandamiz deb qo'yamiz-ku, mana shu ma'noda kerak bo'lsa har lahza tavba tazarruq qilmoqligimiz kerak. Qur'oni Karimda Alloh taboraka va taolo bandalariga aytadiki, "Astag'iz billah, innalloha yuhibbut tawwabin va yuhibbul mutatahhirin." Albatta Alloh taboraka va taolo tavba qiluvchilarni va obdon poklanib yuruvchilarni sevadi, yaxshi ko'radi. Demak, biz oyati karimadan shunday bir haqiqat mazmunini olamizki, gunohkor, aybdor bir banda ekanimizni his etgan holda bizni qilgan tavbamiz, Alloh taolaga bo'lgan suyanishimiz Allohga yoqishini, Alloh aynan tavba qiluvchilarnigina yaxshi ko'rishini biz tushungan bo'lamiz inshaalloh. Va tubu ilallohi jami'an ayyuhal mu'minun oyati karimasi bor. Alloh taboraka va taologa barchalaringiz tavba qilinglar. Ey mu'minlar deb Alloh taolo bu yerda ham ey mu'minlar deb xoslab aytayapti-da. Ya'ni barchalaringiz, hammalaringiz Alloh taologa chin tavba qilinglar, ey mu'minlar deb. Demak, tavba mu'minga xos bo'lgan xususiyat. Mu'min bo'ldimi? Bu tavba qilish kerak. Mu'minligini tan oldimi? Mu'minligini da'vo qildimi? Alloh taologa taqvo qilish kerak va tavba qilish kerak. Boshqa bir oyati karimada Alloh taolo marhamat qiladi. Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallohi tawbatan nasuha. Ey iymon keltirganlar, Alloh taologa nasuhan tavba qilinglar. Ya'niki chin tavba qilinglar. Alloh taologa chin tavba qilmoqlik shunday ekanki, tavbani shartlari ana shu ish yoki xato yoki gunohni, ma'siyatni qayta qilmaslik sharti bilan tavba qilmoqlik kerak ekan. Ulamolarimizdan, mufassirlarimizdan ko'p tavsiyalar borki, tavba nima deysa, tavba bu qaytish ma'nosini bildirar ekan. Aytaylik, biror ma'siyat sababidan Allohdan yuz o'girish ma'nosi kelib chiqsa, ma'siyat sababidan Allohdan yuz o'girish ma'nosi kelib chiqsa, tavba demak Allohdan qanday yuz o'girilgan bo'lsa, ana shunday holda Allohga qaytish ma'nosini bildirar ekan. Shuning uchun ham ey mu'minlar deyilishligida Allohni bir zamiri, ya'ni ey mu'minlar deyilishligini zamirida Allohni bir mu'minlarga nisbatan mehri jo'shib turganini biz bilsak bo'ladiki, ma'siyat Allohdan qaytish, tavba esa Allohga yana qayta yuzlanish ma'nosini bildirar ekan. Tavba qilishni vaqtlari xususida payg'ambar alayhisalom aytdilar, to insonni o'sha joni xalqumiga kelguniga qadar tavba qilib qolsa, ana shu paytda tavba eshiklari albatta ochiq bo'ladi dedilar. Va aytdilarki, quyosh aksin tomondan chiqquniga qadar tavba qilgan bandani tavbasi qabul bo'ladi deya marhamat qildilar. Demak, tavbani o'sha vaqtlari shunday bo'lar ekanki, inson o'zini darro o'nglab turib, sakaratul maut, o'lim holati kelguniga qadar tavba qilmoqligi kerak. Chunki banda yuqorida aytdik, har lahza xato qilmoqligi mumkin, ehtimol. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kuni bir sahobiy ikrom bilan ulovda minib ketayotgan paytlarda yonlarida bir sahobiy ikrom bor edilar. Shunda aytdilarki, bir namoz bilan ikkinchi namoz orasida bir xato qilib qo'yilsa, ana shu xatoni keyingi namozni ado etilishligi bilan Alloh kechiradi deya marhamat qildilar. Sahobiy ikrom, "Ya Rasululloh, boshqalarga mana shu so'zingizni aytaymi?" deganlarida, "Boshqaga aytmagin, shunga tayanib qolishmasin." degan ekanlar payg'ambar alayhisalom. Ya'ni Alloh taoloning mehribon va rahmli sifati shuki, kuniga 5 mahal namoz ado etiladigan bo'lsa, har namoz orasidagi aybi nuqsonni, xatoni, gunohni Alloh keyingi namozni ado etilishi bilan kechirar ekan. Rasul akram alayhisalomdan boshqa bir hadis ham bor-ku, jumadan jumagacha, namozdan namozgacha qilinadigan har qanday xatoni Alloh taolo o'zi kechiradi, Alloh mag'firat etadi. Shu Allohni rahmli va mehribon ekanini banda his etib turib tavbaga yurish kerak, tavba qilishi kerak. Ahli tariqatlardan birlar aytadilarki, tavba nima desa, tavba
endi qilmaymanni tark etmoqlikdir degan ekanlar. Ya'ni bir banda xatokor bo'ladi-da, bir gunohi qiladi. Bo'ldi, endi qilmayman deydi-da, ma'lum bir muddat o'tgandan keyin o'sha xatoni yana qiladi. Yana takrorlaydi. Endi qilmayman deb qo'yadi. Yana takrorlaveradi. Bu tavba emas deydilar. Tavba shuki, endi qilmaymanni tark etmoqlikdir. Ya'ni bir xatoni qildimi, ana undan keyin bo'ldi. Boshqa takrorlamaydi. Ahli tariqatlardan Zunnuni Musri aytadilarki, tavba avomning tavbasi gunohdan bo'ladi. Xoslarning tavbasi g'aflatdan bo'ladi. Nabiylarning tavbasi boshqalar erishgan narsadan erishmay qolganliklari sababidan bo'ladi deb ta'rif beradilar. Ya'ni avom biz gunohkor bandalar. Biz bandalarni qiladigan tavbamiz shu ekanki, biror xato, gunoh ish qilib qo'ysak, Alloh o'zing kechirgan, mag'firat qilgan. Boshqa qilmayman. Va boshqa qilmaslikni qasd qilmoqlik ila tavba bo'lar ekan. Xoslarning tavbasi debdilar, Alloh taologa qalban yaqin bo'lgan zotlar, avliyoullohlar deymiz. Mana shunday zotlarni qiladigan tavbasi lahza bo'lsa ham Allohni esdan chiqarganliklari sababidan bo'lar ekan. Masalan, doimiy ravishda Alloh Alloh deb zikr qilib yuradilar. Allohni har lahza esdan chiqarmaydilar. Biroz g'aflat, biroz uyqumi yoki boshqa bir narsami sababidan Allohni zikr qilishlik, Allohni yod etmoqlik shu biroz to'xtaganligi sababidan o'zlarini aybdor his etib tavba qilar ekanlar. Ana ularning tavbasi mana shu bo'lar ekan. Biz bandalar Alloh taologa chin ma'noda tavba qilsak, inshaalloh Alloh kechirar ekan. Alloh taboraka va taolo farishtalarga buyurar ekan. Yer yuzida bir banda xato qilsa, farishtalar Allohga nido qilib aytar ekanlarki, "Ya Rabbi, yer yuzida falon bandang xato qildi, gunoh qildi" deganda Alloh to'xtabdir. Balki bu tavba qilib qolar. Alloh bilgan holda shu so'zni aytar ekan. Bir muddat o'tar ekan, farishtalar Alloh taologa nido qilar ekanlar. "Ya Robbim, tavba qilmadi bandang. To'xtab turinglar. Balki bandam tavba qilib qolar." Yana bir lahza to'xtab turar ekanlar. Ana undan keyin Alloh taologa nido qilar ekanlar farishtalar, "Tavba qilmadi" degan ekan. Ana shu bitta xatosini bitta yozinglar. Ana endi savobli ishlarni Alloh karami keng zot ekanda, yer yuzida falon bandang savobli ish qildi degan nidoni qilganlarida Alloh taolo aytar ekanki, darrov yozinglar. Hatto ana shu bitta qilgan savobli ishiga 10 barobar 10 daraja qo'shib 10 ta savob qilib yozinglar deya Alloh taolo marhamat qilar ekan. Shunday karami keng Parvardigori olamni huzurida biz yuzimiz yorug' bo'lishi uchun mehribon va rahmli bo'lgan Robbimizga har lahza tavba qilib, har lahza gunohlarimizni kechirilishini so'rab istig'forlar aytsak, inshaalloh bu dunyoda ham oxiratda ham yuzimiz yorug' bo'ladi. Zotan hayotda shunday insonlar bo'ladi. Allohni shun chevari ekanligini, mehribon va rahmli zot ekanini his etmasdan qancha ma'siyatlar qiladilar. Yana ham Alloh kechiradi. Bandani bandaga qilgan gunohlari, sahv xato nuqsonlari, Allohga nisbatan qilingan isyonlar, bularning hammasini yana ham Alloh kechiradi. Mana shu o'rinda aytamizki, tavbani shartlaridan banda bilan banda o'rtasidagi xato bo'ladigan bo'lsa, ana shu bandadan uzr ma'zur so'ramaguniga qadar Alloh kechmas ekan. Bu tomoni ham bor. Masalan, birovni g'ibat qildi, birovni moliga futur yetkazdi, birovga bir isyon qilib nimadir zarar yetkazdi. Ana shu paytda g'ibat qilgan inson, g'ibat qilingan insondan uzr ma'zur so'rab, undan kechirim so'raguniga qadar Alloh taolo kechmay turar ekan. Qachonki kechirim so'raydi, u rozi bo'ladi, ana shundan keyin Alloh kechirar ekan. Biror moddiy zarar yetkazdi deylik, ana shu zararni qoplab turib, shu bandadan uzr ma'zur qilganidan keyingina Alloh taolo kechirar ekan. Endi banda bilan Alloh o'rtasidagi narsalar bo'lsa, qachonki banda ana shu haqni ado etgandan keyin, masalan, bir inson ham banda oldidagi ham Alloh oldidagi qarzdorlik bor. Zakot deb aytaylik. Zakotni qasddan bermadi. Allohga osiy bo'ldi, gunohkor bo'ldi. Qachonki zakotni ado etadi, banda oldidagi haq, chunki o'sha bandaning haqqi bo'ladi. Riyoyat. Alloh taolo ana shu bandaning gunohini kechiradi. Yoki yolg'on so'zlab qo'ydi deylik, yoki Alloh taologa biror ma'siyat ish qilib, isyon qilib qo'ydi deylik. Alloh taolodan kechirim so'rab, ana shuni ado etsa, ya'ni namozni qoldirib qo'ydimi,
gunohkor bo'ldi. Qachon namozni ado etadi? Haligi banda tavbasi qabul bo'ladi. Yoki bo'lmasam boshqa bir ibodatlarni tark etdimi? Tark etgandan keyin u gunohkor bo'ldi. Qachonki tavbasi qabul bo'lishi uchun ana shu ibodatni adosini qiladi. Undan keyin Alloh taolo haligi bandani tavbasini qabul qilar ekan. Demak, Alloh taolaning karami keng va o'z navbatida haqni ham o'z o'rniga qo'yar ekan Alloh taboraka va taolo. Biz bandalarga azor bermasligimiz kerak. Atrofimizdagi insonlarning haqqiga hech qachon nohaqlik qilmasligimiz kerak. Birovni sha'niga dog' tushadigan ishlarni qilmasligimiz kerak. Ayniqsa mana Ramazon oyida turibmiz, g'iybat u, bo'xton u, tuhmat u. Payg'ambar alayhisalom Hajjatul Vado'da aytilar-ku, bir-biringizga qoningiz, molingiz, sha'ni obro'yingizga zarar yetkazishligingiz harom qilindi dedilar Payg'ambar alayhisalom. Demak, mana shu ishlardan o'zimizni tiymoqligimiz kerak bo'ladi.